Assalomu alaykum. Men Toshkent hayvonot bog'ida ishlayman. Tuyoqlilar bo'limida. Hozir men sizlarni tuyalar bilan tanishtirib ma'lumotlar beraman. Ketdik. Mana tuyalarimizga keldik. Tuyalarning 2 xili bo'ladi. Bir o'rkachli tuyalar bo'ladi, 2 o'rkachli tuyalar bo'ladi. Bizada bir o'rkachli tuyalarimiz oldingi yil ko'payishdi. Hozir mana onasi bilan yuribdi. Mana bu bolasi bo'ladi. Ko'payish mavsumi mart oyidan fevral oyigacha. U paytda uje bularni erkagi sal xavfliroq bo'lib qoladi. Hayvonot bog'imizdagi yagona filimiz. Bu filimiz Malayziyadan 2004 yil keltirilgan. Mana shu 2004 yildan beri shu yerda qo'lga o'rgatdik buni. Hozir odamlarni ham yaxshi ko'radigan bo'lib qolgan. Bu filimiz cho'milishni juda yaxshi ko'radi. Ko'chasida basseynlargacha bor. Basseynlarga tushib cho'milib turadi. Bu filimiz ismi Putri. Sabzavot, mevalar bilan oziqlanadi. Hayvonot bog'imizani eng yoqimtoy hayvonlariga ham yetib keldik. Mana 3ta jirafa va 3ta zebramiz bor. 3ta jirafamizni 2ta jirafasi ular urg'ochi, bitta erkak. Zebramizda ham xuddi shunaqa bitta erkak, 2ta urg'ochimiz bor. Bularni mana birga qo'shib yorganmiz, bular birga o'tlab do'st bo'lib yurishibdi. Mana hayvonot bog'imizni ham kiklariga yetib keldik. Kiklarning 3 xili bo'ladi. Bizda 3 xili bor. Blagorodniy kik, blago ya'ni blagorodniy alen, buxarskiy alen va pitnistiy alen. Buxarskiy alenimiz bilan blagorodniy alenimiz pitnistiy alenga nisbatan kattaroq bo'ladi, yiriroq bo'ladi. A pitnistiy alenimiz sal kichiroq bo'ladi. Bularni ham oziqlanishi mana o'tlar bilan oziqlanadi. Erkaklarini shoxi bo'ladi. Urg'ochlarda shox bo'lmaydi. Mana kiklarimizni basseni bor. Bassenda cho'milib turishadi. Bu kiklarimiz qizil kitobga kiritilgan.
mana hayvonot bog'imizni eng kattakon hayvonlardan bittasi bo'lgan begemotga ham yetib keldik. Begemotimiz asosan suv jonivorida jonivori bo'lib, asosan suvda yuradi. Yerga ovqat yeyish uchun va ozgina dam olish uchun chiqadi. Begemotimizni 3 tonna yoshi 30 yoshda. Begemotimizning bir xususiyati bor, arazlaydigan odati bor. Begemotimiz arazlaganda kimdir, kimgadir suyanish xohlaydi. O'sha payt biz borib, uni silab, erkalasak, yana u arazlashdan to'xtaydi. Arazlaganda bo'lsa ovqat yeyish juda qiyin bo'ladi.